Good morning, everybody. Let's start our first video lesson about clauses and linking words in the book Grammar Way 4. First, time clause, yani payt ergash gaplar. Payt ergash gaplar bir ish harakat biron bir gapdagi biron ish harakatning qachon bo'lganini ikkinchi bir gap izohlab, tushuntirib kelganda ishlatiladi. Xo'p, demak misol uchun, qachon bu harakat holat sodir bo'ladi? Qachonki ana misol uchun they had booked tickets before they went to the cinema. Demak, ular kinoga borishdan avval chiptalarni bron qilishdi, ya'ni chiptalarga buyurtma berishdi. O'sha yerda before so'zi payt bog'lovchisi bo'libdi. Biron narsadan avval boshqasi bo'lganligini bildiribdi. Ushbu holatda demak ushbu holatda ular kinoga borishgani past simple. Undan avval ulardan undan avval ulardan demak chiptalarni buyurtma qilishgani undan avvalga demak bu past perfect bo'lyapti. Xo'p, endi demak payt ergash gaplari qaysilar ishlatiladi bog'lovchida? Birinchisi when, as, while, before, after, since, until, till, whenever, as long as, by the time, as soon as, the moment, that, no sooner, than, hardly, when, once, immediately, the first, last, next time. Xo'p, demak, payt ergash gaplarda ikkita narsa bo'ladi. Birinchisi main clause va time clause. Agar time clause birinchi keladigan bo'lsa, main clause, ya'ni ergash gap birinchi keladigan bo'lsa, bosh gapdan oldin vergul qo'yiladi. Agar bosh gap birinchi kelib turib main clause keyin ergash gap keladigan bo'lsa, u holatda vergul qo'yilmaydi. Whenever he is in town, u shahardaligida he visits us. Whenever qachon bo'lsa ham o'sha yerda bo'lsa degan, ever degan qachon bo'lsa ham, when qachon bo'lsa, ever bo'lsa ham degan ma'noni ishlatiladi. Xo'p, zamonlar moslashuvi. Demak, zamonlar moslashuvi qanday yuz beradi? Bilamiz, umuman ergash gaplarda yuqorida shart ergash gaplarni ko'rganda ham ko'rgan edik. If tarafda, ya'ni bog'lovchi ishtirok etgan, shart bog'lovchisi yoki payt bog'lovchisi, xolos ergashtiruvchi bog'lovchi ishtirok etgan tarafda will shall ishlatilmas edi. Xuddi shu qoida payt ergash gaplarda ham bo'ladi. Main clause present, future, simple continuous uni to'g'ri ketaveradi va imperative buyruq gap kelishi mumkin. Time clause ergash gapda esa present simple yoki present perfect keladi. Misol uchun, she takes off her shoes the moment that she gets home. Demak, u uyga kelganida oyoq kiyimlarini yechadi. Bu doimiy ish harakati, chunki ikki tarafda ham present keldi. Kings, I will call you as soon as I get to my hotel. Men mehmonxonaga borishim bilanoq, as soon as bilanoq, borishim bilanoq, demak, senga qo'ng'iroq qilaman. Demak, bu holatda sen qo'ng'iroq qilaman, kelasi zamon shaklida bo'lyapti. Shuning uchun bu bosh gap hisoblanadi. Yoki turn off the lights before you leave. Jo'nab ketishingdan avval, jo'nab ketmoq bo'lsa, dan avval chiroqlarni o'chir. Bu demak buyruq gap bo'lyapti. Xo'p, endi payt ergash gaplar nafaqat aynan hozir yoki kelasi zamonda, o'tgan zamonda ham ishlatilishi mumkin. Ya'ni main clause bosh gapda past simple past perfect, time clause ergash gapda ham past simple yoki past perfect keladi. He took a shower after he had finished painting the room. U deyapti, xonani bo'yaganidan keyin dush qabul qildi. Okay, they had reserved a table before they went to the restaurant. Ular restoranga borishlaridan avval stul joy buyurtma qilib bo'lishgan edi. Xo'p, keyingisiga o'tamiz endi. Demak, ego before fuck. Ego, qarang, ego hozirdan avval degan. Ya'ni hozir so'zi ham ichida. Hozirdan avval. Ya'ni bundan avval, misol uchun, hozirga nisbatan. My parents got married 20 years ago. Mening ota-onam bundan 20 yil oldin turmush qurishgan. Ya'ni hozirdan 20 yil oldin turmush qurishgan. Ya'ni ego-ni bemalol before-ni qo'ysak bo'ladi. Before esa biron narsadan avval.
Ya'ni before past time. Bu vaqtni qo'shib yoniga qo'yib ko'rasiz. Helen and Mike got married last month. Helen va Mike o'tgan oyda turmush qurishdi. They had met 6 months before. Ular o'sha o'tgan oydan 6 oy avval uchrashgan edi. Shuning uchun bu past perfect ishlatildi. Until till yoki by the time haqida gaplashamiz. Until till up to the time when o'sha paytgacha. Ya'ni until till'da o'sha paytgacha to'xtovsiz, ya'ni davomiy ish harakat bo'lgan bo'ladi. Misol uchun you must stay in the office until yoki till you finish your have finished the report. Demak, bog'lovchi tarafda present simple present perfectning chalik farqi, present perfect ishlatilsa ish harakat tugaganiga urg'u beradi. Hop. Present simple ishlatilsa oddiy ish harakat bo'lganiga urg'u beradi. Aytayapti, demak, siz vazifani reportni tugatguningizgacha ofisda bo'lishingiz shart. Ya'ni ofisda to'xtovsiz bo'ladi. Ya'ni o'sha paytda doimiy o'sha ofisda bo'lib turadi, toki tugatguncha. Yoki they will be at their summer house until yoki till Sunday. Ular yakshanbagacha o'zlarining yozgi uylarida bo'lishadi. Demak, o'sha yerda doimiy turishadi o'sha to yakshanba kelguncha. Xo'p, by the time nima degani? By the time'dan keyin close, ya'ni gap keladi va o'shangacha kechikmasdan. Bunda to'xtovsiz ish harakat bo'lmaydi. Bunda qanaqadir qisqa harakat bo'ladi, bitta o'tib ketadigan, faqat oxirgi chegarasi mana shu close deb beriladi. Kechikmasdan. I will have that set the table by the time you come home. Sen deyapti, uyga kelguningacha men stolni bezab qo'yaman. Ya'ni stolni to'xtovsiz bezamaydi. O'rtada qaysidir paytda bezab qo'yadi, faqat oxirgi muddati bu sening uyga kelishing. Yoki by, demak, gap emas, bydan keyin so'z kelishi ham mumkin. Gacha. I will let you know my decision by Friday. Men jumagacha senga qarorimni aytaman. Ya'ni senga bildiraman qarorimni. O'sha holatda ham to'xtovsiz bildirmaydi, bu until dan tildan farqi. O'sha paytgacha qachondir farq yo'q, qachon bo'lsa ham, faqat muhimi oxirgi muddatdan o'tib ketmasi, ya'ni jumadan o'tib ketmasligi kerak. Xo'p, endi not 3 tarafda until yoki till ko'proq ishlatiladi. I won't have finished my work until till yoki before Thursday. Men jumadan, payshanbadan avval ishim tugatmayman. Endi e'tibor bering, until bilan till bilan not kelsa, endi u ham qisqa harakatni bildiradi, xuddi boyaga o'xshab. Ya'ni tugatish bitta jarayon, bitta qisqa jarayon. Tepada bajaraman bo'lganda unda darak gap bo'ladi. Demak, until till degan xuddi before ga o'xshab kelyapti. Payshanbadan avval ishim tugatmayman. Xo'p, until va till kelajakda ish harakatining xo'p qanchadir bizdan uzoqda ekanligini bildiradi. Ya'ni qancha muddat qolganini. There is only one week until till before my summer holidays. Mening yozgi ta'tilimgacha yoki dan oldin bir hafta qoldi, ya'ni atiga bir hafta qoldi. Misol uchun imtihonga 2 kun vaqtimiz qoldi. Xo'p, endi biron bir harakat qachon bo'lganini paytini bildirishda during, while, when'lar ishlatiladi. Qachon? E'tibor bering, during'dan keyin ot keladi. Demak, o'sha paytida demoqchi. We learned several interesting facts during the lecture. Biz leksiya paytida, leksiya mobaynida bir nechta qiziqarli faktlarni o'rgandik. While yoki esda narsa gap keladi. Bu ham mobaynida paytida degan, faqat undan keyin gap keladi. We learned several interesting facts while, demak, yoki as we were listening to the lecture. Biz leksiyani tinglayotganimizda, ma'ruzani tinglayotganimizda bir nechta qiziqarli faktlarni o'rgandik. Xo'p, endi when bilan nima keladi? When bilan bu endi vaqt payt bog'lovchi hisoblanadi, present tense keladi, kelajakni ifodalashda. Demak, kelajakni ifodalashda hech qachon will yoki going to kelmaydi. We will order some pizzas when our friends get here. Demak, biz do'stlarimiz bilan u yerga borganimizda bir nechta pizzalar buyuramiz. Bu kelajakda payt ergashgan hisoblanadi. Xo'p, demak savol tug'ilishi mumkin. Demak, when'dan keyin hech qachon will ishlatilmaydi ekanda. Yoki will ishlatilmaydi. Noto'g'ri bu. Nega? When agar da ma'nosini bildirmasdan, ya'ni payt bog'lovchi bo'lib kelmasdan oddiy so'roq almashish sifatida qachon so'zini bildirsa, bunda will ishlatiladi. Bu ko'pincha ko'chirma gaplarni o'zlashtirma gapga aylantirishda yuz beradi. Masalan, I am not sure, men aniq bilmayman. Bu muallif gap bo'lgan. Endi agar shu gap ko'chirma gap sifatida qaraydigan bo'lsak,
when his next book will be published. Demak, uning keyingi kitob qachon nashr qilinishini bilmayman. Demak, when so'zi haqiqatdan o'zining asl ma'nosi qachonligini saqlab qolsa, bema'lumdan keyin will ishlatish mumkin. Xo'p, mashqlarni ko'rib chiqasizlar, agar vaqtlaringiz yetsa. Clause of result, ya'ni natijani bildiruvchi. Natija ergash gapni qo'shma gaplar deydilar, atashmasa o'zbek tilida. Xo'p, endi bu nima degani? Bizde so va such degan strukturalar var. So va such qachon ishlatiladi? Ya'ni shu qadar degani. Ya'ni biron bir narsa, biron narsa boshqasiga shu qadar ta'sir ko'rsatadiki, natijada ikkinchi bir vaziyatga keltirib chiqaradi. Misol uchun, dolphins are such intelligent creature that demak, they can communicate with each other. Demak, delfinlar shu qadar azar such intelligent creatures. Şu kadar akıllı hayvanlar ki, ular bir-birleri bilen nasibatke kirşavadılar. Yani alaqa kılavadılar. Hop, yendi. Ya ki, so bile aytamız. Dolphins are so appealing that it is hard not to like them. Delfinler şu kadar cazibadar ki, özüge maftun kılıç ki, ularını yaxşı görmezliknin ilacı yok. Hop, yendi saç bilen sonu farklıge toxtaramız. So denken etibar verin, fakat sifat geledi. Yoki ravish kelishi mumkin. Agar ravishli gap vaziyat bo'lsa, sachdan keyin esa sifat plus ot keladi. Agar birlikda bo'lsa, sanaladigan ot bo'lsa, sach plus an sifat plus ot keladi. Xo'p, demak, natijani ifodalashda qaysi so'zlar kelishi mumkin? As a result, natijada, therefore, shuning uchun, consequently, bu ham oxir oqibat, as a consequence, bu ham shunaqa natijada, oxir oqibat. Yuqorida aytganim, so shuning uchun bor, undan tashqari yuqorida aytganimizdek, so sach so such ve z kelib yangi gap kelishi mumkin. Shu qadar, shunchalik qanaqadir ediki, natijada shunday bo'ldi deb turib, natijani aytamiz. Xo'p. Masalan, as a result, therefore, consequently, natijada shuning uchun degan. The president was taken ill. Prezident kasal bo'lib qoldi and as a result, yoki therefore, consequently, the summit meeting was cancelled. Natijada, demak, uchrashuv qoldirildi. Xo'p, endi bu yerda end deb turib, virgul bilan bog'lanamiz. O'z odatda enddagi virgul qo'yilmaydi, lekin bu oddigina teng bog'lovchilik gap emas. Agar men bozorga bordim va kinoga ham bordim desangiz, unda non va olma sotib oldim. Bu holatlar enddagi virgul qo'yilmaydi, lekin bu natijani bildirib, birinchi gap, ikkinchi gapdan keyin va uning natijasi sodir bo'lgani uchun enddan keyin virgul qo'yiladi. The president was taken ill. Prezident kasal bo'lib qoldi. Prezident kasal bo'lib qoldi. Prezident kasal bo'lib qoldi. As a result, natijada yoki therefore, consequently, the summit meeting was cancelled. Nuqta qo'yib yangi gap boshlasa ham bo'ladi. Natijada uchrashuv qoldirildi. Xo'p, yuqorida aytganimizdek, so oddiy shuning uchun ma'nosiga qaraymiz. It was hot. Issiq edi. So shuning uchun I turned on the air conditioning. Shuning uchun men havo konditsionerini yoqdim. Keyingisi, sachdan keyin yuqorida aytganimizdek, sanalarning birlikdagi ot bo'lsa, an plus adjective plus singular countable noun keladi. It was such an interesting book that I couldn't put it down. U shu qadar qiziqarli kitob ediki, men such natijada uni qo'limdan qo'ymadim, ya'ni uni qo'yib qo'ymadim. Yoki such plus adjective ishlatiladi, an qachon ishlatilmaydi? Sababi sanaladigan ko'plik yoki uncountable sanalmaydigan ot bo'lsa. They are such good friends that they have never had an argument. Ular shu qadar yaxshi do'stlar ediki, hech qachon janjallashmagan. Yoki it was such expensive jewelry, bu shu qadar qimmat zargarlik buyumi taqinchoq ediki, it was kept in a safe. U safe'da saqlanardi. Xo'p, sachdan keyin nafaqat sifat, miqdor daraja ravishlarini qo'yishimiz mumkin. Miqdor daraja almashlar. Such il almash deb berilgan ingliz tilida. Xo'p, such a lot of plus plural countable noun. Demak, shu qadar ko'p. She invited such a lot of guests to her party that there wasn't enough room for all of them. Demak, u ba'zimga shu qadar ko'p mehmonlarni taklif qildiki, natijada ularning hammasi uchun yetarlicha xona topilmadi. Enough room. Yoki he was such a lot of money. Uning shu qadar ko'p puli borki, he doesn't know what to do. Hatto u nima qilishni bilmaydi. Demak, so'dan keyin
sıfat yok ravuşunun özünü koyamız. He is so devoted sıfat. O şu kadar özünü bağışlayan ki, yani fidakar özbekler sözüyle doğru gelse bu, that he deserves praise. Demek o mükafat arziydi. Maktabı yine okey, mükafat arziydi. Ya he speaks so quickly. O şu kadar tez gapiradi ki, that I can't understand him. Neticede men onu düşünmeyim. Şimdi bizde aittik sodan keyin fakat sıfat biliriz. Ot dedik saçtan keyin. Sodan keyin fakat sıfat yok ravuş dedik. Saçtan keyin sıfat biliriz. Ot dedik. Demek sodan keyin ham qaysidir vaziyatlar ot kelishi mumkin. Qachonki much little kelsa uncountable noun, many few kelsa plural sanlarga ko'plik noun ot kelsa. Demek şu holatlardagina sodan keyin otli birikma ham ishlatishimiz mumkin. There is so much traffic that you won't be on time. Demek şu kadar hareket ko'p edi ki biz o'z vaqtida yetib bora olmadik. He pays so little attention to what I say that it makes me angry. U what I say to what I say degan men aytgan narsaga shu qadar kam e'tibor qaratdiki bu meni jahlim chiqardi. He made me so many mistakes that he failed. Demak u shu qadar ko'p xato qildiki natijada demak u failed, muvaffaqiyatsizlikka uchradi. Yoki imtihonni yiqildi, shuning uchun e'tiborli bo'lish kerak. Yoki there are so few wolves left that we have to protect them. Demak, shu qadar kam bo'rilar qolganki, biz ularni himoya qilishimiz kerak. Ya'ni himoya qilishga majburmiz degan ma'noda ishlatilyapti. Qandaydir Facebook tezligidanmi yo kompyuter o'zidanmi qandaydir sarqotishlar bo'lyapti. Shunga uzr so'raymiz. Clause of reason. Endi demak, sababni ifodalash. Hop, traffic is getting worse because yok as more people are buying cars. Harakat ko'payib yomonlashib ketyapti, yo'l harakati qilinch. Chunki ko'proq odamlar mashina sotib olyapti. Yoki ko'proq odamlar mashina sotib olganligi uchun harakat qiyinlashib ketyapti. O'sha holatda because yok asni qo'yib gap qo'ysak ham bo'ladi. Bular o'zidan keyin gap bilan qo'shib tarjima qilsa, gani uchun deb tarjima qilinadi. Birinchi gap keyin because as keyin ikkinchi gap tarjima qilinsa chunki deb tarjima qilinadi. Traffic is getting worse on account of the fact that degan so'zni ham qo'ysak bo'ladi because as o'rniga, ya'ni shuning hisobiga demoqchi. Traffic ko'proq odamlar mashina sotib olayotganligi hisobiga yomonlashib ketyapti deymiz. Demak, clause of reason ya'ni sabab bog'lovchilari biron bir ish harakatining sababini bildiradi. Bunda qaysi so'zlar ishlatiladi? Because, as, since, the reason for, why, because of, on account of, due to, now that, for. Because'ga to'xtalamiz. Yuqorida aytganimizdek, I took a taxi because it was raining. Men taksi oldim chunki yomg'ir yog'ayotgan edi. Bu holatda because'ni yomg'irga bog'lab tarjima qilsak, because it was raining, yomg'ir yog'ayotganligi uchun I took a taxi, men taksi oldim shaklida bo'ladi. Xo'p, keyingisi as, since. Bular ham xuddi because'ga teng. They bought him a gift as yok since it was his birthday. Ular u yigitga sovg'a olishdi chunki uning tug'ilgan kuni edi. Yoki as since it was his birthday. Uning tug'ilgan kuni bo'lganligi uchun they bought him a gift. Ular unga sovg'a olishdi. And the reason, ya'ni sabab so'zini alohida keltiradigan bo'lsak, the reason for bo'lsa noun, ing keladi. Ot ya'ni ot yoki otlashgan so'z. The reason why bo'lsa undan keyin gap keladi. The reason for his resignation was the fact that he had been offered a better job. Uning bo'shashining sababi unga yaxshiroq ish taklif qilindi. Xo'p, the fact that he had been offered a better job was the reason for his resigning. Demak, unga yaxshiroq ish taklif qilinganligi uning bo'shashi uchun sabab bo'ldi desak ham bo'ladi. Mana bir xil xulosa aylantirib aytganda. The reason why dan keyin gap kelyapti. The reason for dan keyin so'z kelyapti. The reason why he resigned was the fact that he had been offered a better job. U bo'shadi
rezil bo'y. Negaki yoki sababi unga yaxshiroq ish taklif qildi. Endi keyingilar. Because of, on account of. Bilasizmi, predlog bilan kelyapti due to. Predlog bilan hech qachon gap kelmaydi shuning hisobiga. Bundan keyin so'z noun keladi. Agar because of to the fact that on account of to the fact because of the fact that uzr on account of the fact that yoki due to the fact that kelsa the fact that bo'ldim demak undan keyin so'z emas gap keladi all flights were cancelled because of yoki on account of the thick fog hamma parvozlar quyuq tuman sababli bekor qilindi yoki shu yerga due to ni qo'ysangiz ham bo'ladi all flights were cancelled due to the thick fog yoki he asked for a few days off because of yoki on account of the fact that he was exhausted u charchaganligi sababli bir necha kunga javob so'radi yoki o'sha yerga due to the fact that qo'ysak ham bo'ladi he asked for a few days off due to the fact that he was exhausted now that plus gap kelsa ha nowni biz hozir degan ma'nosini bilamiz lekin undan tashqari nowning uchun degan ma'nosi ham bor now that tashlab ketish ham mumkin lekin gap keladi lekin now that they have children ularning farzandlari bo'lganligi uchun they have less free time ularning vaqti kamroq edi for demak for rasmiy gaplarda ishlatiladi odatda vaziyatda ishlatilmaydi shunda rasmiy gaplarda ishlatilganda fordan keyin bosh gap keladi sabab bergach gap esa birinchi keladi har doim fordan keyin keladi The citizens of Harbridge were upset. Harbridge'ning fuqarolari, yashovchilari xafa. For a new factory was to be built near their town. Chunki yangi fabrika ularning shaharchasining yaqinida qurildi. Demak, shundan ular xafa. Sal qotishlar bo'lyapti o'shani hisobiga uzilishlar bo'lib turadi close of purpose demak maqsadni ifodalash yergash gaplar ya'ni maqsadni ifodalash They met in a cafe to discuss their holiday. Ular ta'tillarni muhokama qilish uchun kafeda uchrashdi. They met in a cafe so that they could discuss their holiday. Bu yerda ham ular ta'tillarni muhokama qila olish uchun kafeda uchrashdi. Ikkalasi ham maqsadni ifodalaydi. Faqat bittasi to infinitive bilan kelyapti, bittasi esa so that plus gap kelyapti. Xo'p, endi qachon ishlatiladi? Demak, biron bir insonning biron bir ishni qilishdan maqsadni ifodalashda quyidagi strukturalar ishlatiladi. To infinitive, in order to, yoki so as to infinitive, so that, in order that, plus gap, in case va for kabilar ishlatiladi. Bularga alohida to'xtalamiz. To plus infinitive, demak, uchun, maqsadda degan. She went shopping to look for some new clothes. Bu yangi kiyimlarni qidirish uchun, ko'rish uchun do'konga ketdi. Bu yerda in order to so as to ishlatsak ham bo'ladi infinitivdan oldin bu rasmiyroq hisoblanadi. He did a postgraduate course in order to so as to widen his knowledge of international politics. U xalqaro siyosatdagi bilimini kengaytirish maqsadida demak postgraduate magistratura kursini oldi, ya'ni oliy ta'limni kengaytirdi. In order to yoki so as not to qo'ysak ham bo'ladi. Lekin demak oddiy not to'ning o'zini ishlata olmaymiz. Mana bu to infinitive variantimiz bor, lekin uchun maqsad. O'shanda not to'ni ishlata olmaymiz. Agar qilmaslik uchun deb inkor qiladigan bo'lsak, biz in order not to yoki so as not to deyishga majburmiz. He wrote the number down in order not to yoki so as not to forget it. U unutib qo'ymaslik uchun raqamni yozib oldi. Xo'p, endi bu holatlarda bitta gap edi, gapning ichida birikma kelyapti. Endi siz ikkita gap shaklida ham aytishingiz mumkin maqsadni. Demak, so that plus
Can yoki will ishtirok etgan gap bo'lsa, bu hozir yoki kelajakka ishora qiluvchi maqsadni ifodalaydi. Emma has booked a first class ticket so that she can travel in comfort. Comfort. U qulaylikda sayohat qilish uchun, qila olish uchun birinchi toifali, birinchi klass chiptasiga buyurtma berdi. O'tgan zamonda qanaqa bo'ladi? So that plus could va would ishtirokidagi gap. Could va would'ning o'ziga emas, gap keladi. He recorded the match so that he could watch it later. U demak keyinroq tomosha qila olish imkoniyatini yaratish uchun o'yinni yozib oldi. Zapiska oldi, ya'ni tasmaga yoki diskka, flash kartaga. In order z-ni ham xuddi shunday so that ma'nosida gap bilan ishlatish mumkin. In order to, to'ning infinitiv bilan keladi, in order z gap bilan keladi. Lekin bu rasmiy bo'lgani uchun kamroq ishlatiladi. We will send you the forms in order that you can make your application. Sen ariza yoza olishing uchun biz senga shakllarni jo'natamiz, anketa formalarini jo'natamiz. Yot in case plus present tense ishlatiladi. Hozir yoki kelajakdagi bu qanaqa maqsad? Bu oldini olish bir narsaning har ehtimolga qarshi biron bir vaziyatga oldindan tayyorgarlik ko'rishni bildiradi. In case'dan keyin o'tgan zamonda bildirish uchun past tense keladi. Bular bilan hech qachon will yoki would ishlatilmaydi, demak mumkinligi uchun deb tarjima qilinadi. Ehtimoli borligi uchun in case so'zi. Take your credit card in case you run out of cash. Sen naqd pulin tugab qolishi mumkinligi uchun kredit kartangni ol. Yoki he took a jumper in case it got cold. Havo sovib ketishi mumkinligi uchun u jemperni olgan edi o'tgan zamonda. Xo'p, for plus ot ham maqsadni ifodalaydi. Faqat bunda so'z kelish kerak, harakat emas. He went to the doctors for a checkup. U doktoriga, doktorning qabuliga, doktorning qabuliga tekshirtirish uchun bordi. Tek ko'rik uchun bordi, ot bo'lib keladi. Agar tekshirtirish uchun bo'lsa, to bo'lsa, unda fe'l bo'lganda to'li ish ishlatiladi. Fordan keyin ing ishlatish ham mumkin. Demak, biror narsaning vazifasini bildirishda. He used a spade for digging. U qazish uchun lopatkadan foydalandi. Biz foydalanamiz. Hop. Demak, keyingisiga to'xtalamiz. Zamonlarning moslashuviga e'tibor bering deyapti. Demak, he borrowed some money so that he could pay his phone bill. U telefon to'lovlarini, telefon hisob raqami uchun to'lay olish uchun biroz qarz oldi. Demak, borrowed o'tgan zamon, could o'tgan zamon, demak, zamonlarga e'tibor bering deyapti. Xo'p, inkor maqsad. Ya'ni bir narsa qilmaslik uchun qilishni oldini olish degan bo'lsa, prevent plus noun plus noun yoki pronoun plus form from qo'ysak ham qo'ymasak ham bo'ladi, plus ing ishlatiladi. She covered the sofa with a sheet to prevent it from getting dirty. U divanni kir bo'lib ketishidan saqlash uchun ustiga choyshab yopib qo'ydi. Avoid plus ing ham bo'lishi mumkin, bu ham saqlanish uchun. They set off early in the morning to avoid getting stuck in traffic. U yo'l harakati trafikda tiqilib qolmaslik uchun, tiqilib qolishdan saqlanish uchun erta tongda jo'nab ketdi. Endi exclamation. Ya'ni o'zbek tilida xitob so'zlar deymiz, undov so'zlar desak bo'ladi. O'zining admiration, maftun bo'lganligini, surprise, hayratlanganligini bildirishda ishlatiladi.
Bunda what, an, how, such, so yoki negative questionlardan foydalanamiz. So shu qadar. This cake is so tasty. Bu tort shu qadar mazali. He works so hard. U shunchalik qattiq ishlaydiki. Such plus an plus adjective qo'yishimizdan qo'ymasligi mumkin. Singular countable noun. Birlikdagi sanlar. This is such an original design. Bu shu qadar original, asl design. Such plus adjective plus an qo'yilmagan bu yerda uncountable yoki plural countable noun. You gave me such valuable information. Siz menga shu qadar kerakli, qimmatli ma'lumotlar berdingizki. Yoki she is wearing such elegant clothes. U shu qadar a'lo darajada kiyinadiki. What plus an plus adjective qo'yish qo'ymasligimiz mumkin. Singular countable noun. What a lovely view. Na qadar ajoyib manzara deb, na qadar deb tarjima qilishimiz mumkin. What an unusual pattern. Na qadar noodatiy namuna shakl. Ya'ni g'ayritabiiy, g'alati zo'r demoqchi. What a day. Na qadar ajoyib. Demak, ajoyib so'zni qo'ymasak, qanaqa qanday kun deyishimiz mumkin. Yoki what plus adjective plus countable, uncountable yoki plural noun. An qo'yilmaydi, xuddi shuning shakl. What expensive furniture. Qanchalik qimmat mebel, na qadar qimmat mebel. What comfortable shoes. Qanday qulay oyoq kiyimlar. Demak, mahliyo bo'lishimiz, hayratlanishimiz mumkin. How bilan esa faqat adjective adverb keladi. How clever he is. Demak, bunda e'tibor bering, how clever gap boshiga chiqyapti. U naqadar aqlli. How well she behaved. How well she behaved. Demak, u qanchalik yaxshi o'zini tutadi. Yoki negative question, inkorli so'roq gapda ham exclamation mark, ya'ni undov belgisi qo'yiladi va demak, shunday emasmi deb turib xitob qilishda aytiladi. Isn't she graceful dancer? U ajoyib raqqos emasmi?